iPhone 12 telefonum, 12 mini telefonumuzu judayam chiroyli holatda ishlatilgani. Narxi 500 dollar. Korobka o'zini radnoy ishlatilmagan zaryadchigi bor, ozgina muddat ishlatilgan. Telefonimiz judayam a'lo holatda. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqamimizga aloqaga chiqishingiz mumkin. iPhone 11 telefonimizni qizil rangdagi holati juda ham a'lo, xotirasi 64 GB, korobkasi bor. Ishlatilgan muddati kam. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqamimizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Narxi 480 dollar, imekalar ro'yxatdan o'tkazilgan. Hammalarga rahmat. Videomizni yoqqan bo'lsa, like, podpiska tugmasini bosib qo'yinglar.